Айдар Диңнесев, Валерий Синельников, 29-чы кысым. Адамларга ачыныш албатта адамларнын жооп тажавузун жалп кылады. Ахыр у тажавузкор туйгуда. Айнан шунинг үчүн ачынышны жакшы туйгу деп биледиган киши адамларга неге унун гоёки эзгү иштерге тажавуз менен жооп беришин асло түшүнө алмайды. Qabulimda o'rta yoshlardagi bir ayol o'tiribdi va unga piyonista eri bilan yashash juda og'irligi haqida gapirib beryapti. Oilani tashlab qo'ygan, bolalarga ishi yo'q, biror narsani gapira boshlasam, urush ham mumkin. Siz eringizni yaxshi ko'rasizmi? Endi yo'q, o'qilgan ishlardan keyin menda unga nisbatan hech qanday yaxshi tuyg'u qolmadi. Ilgari uni yaxshi ko'rardingizmi? Albatta. Onu qanday qilib yaxshi ko'rardingiz? Yana so'rayman men. Masalan, men uning ahvoli yomon va og'ir bo'lganda doim unga achinardim. O'lmas asarda nima deyilgani yodingizdami? U ayol meni azoblarim uchun sevib qoldi. Men esa uni ularga hamdardligi uchun. Bu sevgi voqeasi nima bilan tugaganligini bilasiz. Achinish tuyg'usini siz bilan biz adolatli va uyg'un olamda yashayotganimizni ko'rolmaydigan va ko'rishni istamaydigan odamlar his qiladi. Ma'lum bo'ladiki, achinish manmanlik mahsuli. Bu oliy qonunlar va o'zining bu olamdagi o'rnini tushunmaslik oqibati. Shuning uchun achinishdan xalos bo'lishning asosiy sharti koinotning adolatli va uyg'unligiga ishonishdir. Men o'z tajribamdan bilamanki, achinishdan xalos bo'lish unchalik oson ish emas. Mening bunga ko'p vaqtim ketgan. Shunda ham ba'zan namoyon bo'ladi. Ayniqsa eng yaqin kishilarimga nisbatan. Bunda juda oddiy qoida amal qiladi. Ko'nglingizda muhabbat va shafqat qanchalik ko'p bo'lsa, achinishga shunchalik kam joy qoladi. Shuning uchun ko'nglingizda muhabbatni ko'paytiring. Bu tuyg'udan dunyoni bilish va oldingizda turgan hayotiy masalalarni hal qilishda bir vosita sifatida foydalaning. Hamdardlik. Bu tuyg'u achinish bilan yonma-yon yuradi. Achinish va hamdardlik bir-birsiz yashay olmaydi. Dalning lug'atida bu tuyg'u haqida shunday deyilgan. Hamdard bo'lish birgalikda dard chekish degani. Endi o'ylab ko'ring, o'zingizga boshqalarning dardini yuklash zarurmikan? Bir tanish ayol menga shikoyat qildi. Mening bir dugonam bor, u doim oldimga kelib o'zining muammolari va kasalliklari haqida gapirib beradi. Uning tashrifidan keyin men o'zimni tushkun va xolsiz his qilaman. U vampir bo'lsa, albatta u sendan energiyangni tortib oladi, biroq faqatgina o'zing uni berayotganing uchun. Sen unga achinasan va hamdard bo'lasan. Shunday qilib sen uning kasalliklarini o'zingga olasan. O sendan shunaqa yordam olishga o'rganib qolgan. Dugonang sendan noxush narsalarni tashlash mumkin bo'lgan axlat o'rasi sifatida foydalanadi. Biroq u buni faqat sen o'zing unga shunday xizmatni taqdim qilganing uchungina qiladi. Endi men nima qilay? Achinish va hamdardlikni bas qil. Unga yordam bermoqchi bo'lsang, boshqa usullar bilan yordam ber. Unga fikran muhabbat, tinchlik, omonlik, baxt uzat. Qanday qilib? Masalan, uni sog'lom, baxtli hayotdan mamnun holda ko'rish qanday yoqimli bo'lishini tasavvur qil. Shunday qilsang, sen hech narsa yo'qotmaysan. Aksincha, o'zing energiya to'plab, ortiqchasini u bilan bo'lishasan. Hamdard bo'lish, mening tushunishimga ko'ra, boshqalarning azoblariga juda sezgir va e'tiborli bo'lishdir. Odamga hamdard bo'lib va uning muammosini hal qilishga, u yoki bu kasallikdan xalos bo'lishga yordam berib, siz shunga o'xshash darddan o'ziga xos emlash xavfsizlik vositasiga ega bo'lasiz. Chunki odamga yordam berib, siz o'zingizga yordam berasiz. Siqilish, tushkunlik, depressiya. O'tir, puruq qilib buyurdi Don Juan. Uning yuzida tabassum yo'q edi. Ko'zlari qahrli va teshib yuborgudek boqardi. Men avtomatik ravishda o'tirdim. U mening umidsizlik va yomon kayfiyatga tushib ehtiyotsizlik qilayotganimni aytdi. Kuch bilan bunday muomala qilish mumkin emas va bunga nuqta qo'yish kerak. Aks holda kuch bizga qarshi o'g'irladi va biz hech qachon bu kimsasiz o'rmonlardan tirik chiqib keta olmaymiz, dedi u. Kastanayda Xlonga sayohat. Tushkunlik hayot quvontirmay,
qo'yganda paydo bo'ladi. Hamma narsa oq-qora rangda ko'rinadi, go'yo odam kulrang ko'zoynak taqib olgandek. Chorasizlik kayfiyati paydo bo'ladi. Yashashni istamaslik va hatto o'zini o'ldirish haqidagi fikrlar paydo bo'lishi mumkin. Meditsinada bunday holat depressiya deyiladi. Xristian dinida tushkunlik 7 kechirilmas gunohning biri hisoblanadi. Tushkunlikka tushgan odam o'zini vayron qiladi, o'z hayoti va atrofdagilarning hayotiga suiqasd qiladi. Axir yashashni istamaslik fikran o'z joniga qasd qilishdi. Bundan tashqari bunday odam tajovuzkor kayfiyatda bo'ladi. Depressiyaga yo'liqqan mijozlar bilan ishlab men depressiyaga o'rab turgan olamga nisbatan g'azab, nafrat, jahl va alamni bostirish olib kelishini aniqladim. Mening oldimga tez-tez depressiyaga yo'liqqan odamlar keladi. Hammasida sabab bitta. O'rab turgan olam va o'ziga nisbatan uzoq vaqt davomida yig'ilgan salbiy fikrlar. Shunday qilib odamlar o'ziga o'zi depressiya yaratadi. Keyin esa psixiatrga borib va tabletka yutib, ular yordamida hayotida quvonch his qilishga umid qiladi. Ma'lum bo'ladiki, depressiya o'z vaqtida bostirilgan va orqaga qaytgan tajovuzkor tuyg'ulardir. Odam o'tmishda tajovuzkor tuyg'ularini qanchalik ko'p his qilgan bo'lsa va qanchalik qattiq bostirgan bo'lsa, depressiya shunchalik kuchli bo'ladi. Tushkunlik o'rab turgan olam va o'z-o'ziga yo'naltirilgan tajovuzning aks etishidir. Ko'pchilik odamlar hayotda depressiyani boshidan kechiradi, chunki ularning bunga yagona sababi bor. Ular zerikarli, mazmunsiz, qiziqarsiz hayot kechiradi. Shuning uchun ham ular baxtsiz. Biroq axir har bir odam o'z hayotini o'zi yaratadi-ku. Nahotki ko'z yoshi to'kish, o'rab turgan olamdan doimiy shikoyat qilish yoki tabletka yordamida hayotdan qiziqarliroq qilish mumkin bo'lsa. O'zini tutish usuli: siqilish, tushkunlik, ijobiy niyat, o'z hayotini o'zgartirish va hayotdan quvonish. Odam pulini hayotidagi biror arziydigan va qiziqarli narsaga sarflash o'rniga dorilarga, ruhiy kasalliklar shifoxonasidagi pensionga sarflasa, unda bu ruhiy kasallik emas, balki ahmoqlik va o'z ojizligiga erk berishdir. Umuman odamlar o'zida depressiyani qiziq tarzda hosil qiladi. Ularning hayotida ko'p yoqimli kechinmalar bo'lgan, biroq ular negadir aynan yoqimsiz kechinmalarni eslab qoladi. Ko'pchilik bu ishda ilgarilab ketadi. Siz bilan o'z-o'ziga depressiya ortirishning juda yaxshi usulini baham ko'rmoqchiman. Har safar biror yaxshi va yoqimli hodisa yuz berayotganda, siz o'zingizga jirkanch, yoqimsiz ichki ovoz bilan bu uzoq cho'zilmaydi yoki aslida ular buni nazarda tutmayapti deyishingiz mumkin. Real voqealar ustiga bu 50 yillardan keyin qanday ko'rinishga ega bo'lishi haqidagi dahshatli manzaralarni qoplashingiz mumkin. Ajoyib-a, to'g'rimi? Odam yillab qiladigan va tushkunlikka olib keladigan bunday narsalar o'rniga nimadir boshqa narsa qilish kerak. Barcha dohiyona fikrlar oddiy bo'ladi. Amerikalik psixiatr Eriksonning kitobidan parcha keltiraman. Bir kun oldimga bir eski oshnam keldi va 9 oydan beri og'ir depressiyada bo'lgan 52 yoshli xolasi haqida gapirib berdi. Xolagina faqat o'tiradi, Injil o'qiydi va cherkovga boradi. Do'stlari yo'q. Onasi bilan anchadan beri arazlashgan. Ular hatto gaplashmaydi ham. Men negadir uni yo'qlay olmayman va u bilan gaplasha olmayman. Shuning uchun unikida kam bo'laman. Biroq men doim unga nisbatan iliq tuyg'uni his qilaman va uning ruhiy ahvoli juda yomonligini bilaman. Sen keyingi safar Milkoviga ma'ruza o'qishga borganingda, balki uning oldiga kirarsan va unga qanday yordam berish mumkinligini ko'rarsan. Men uning oldiga kechqurun bordim. Ekonomka va xizmatchi ayol ishlarini tugatib ketgan ekan. Men batafsil o'zimning kimligimni va meni kim yuborganligini tushuntirdim. Ayol meni juda suslik bilan eshitdi. Men undan uyini ko'rib chiqishga ruxsat so'radim. U xuddi shunday loqaydlik bilan menga xonalarni ko'rsatdi. Men hamma narsani diqqat bilan kuzatdim. Quyoshga qaragan xonada men turli rangdagi gullab turgan 3 tub Afrika binafshasini ko'rdim. Alohida tuvakda yana bir binafsha novdasi bor edi. Bu siz bilasizki, juda injiq o'simlik va kerakli parvarishsiz tez nobud bo'ladi. Men bu turli rangdagi tublarni ko'rganimda shunday dedim. Men sizga tibbiy topshiriqlar bermoqchiman va ishonamanki, siz ularni bajarasiz. Tushundingizmi?
Siz ularni bajarishga rozimisiz? U loqaydlik bilan rozi bo'ldi. Ertaga ekonomkangizni gul do'koniga yuborasiz. U barcha rangdagi Afrika binafshalaridan sotib olsin. O'sha paytda nazarimda 13 xil navi yetishtirilib chiqarilgan edi. Bu binafshalar sizning qaramog'ingizda bo'ladi. Ularni yaxshilab parvarish qiling. Mana shu sizga tibbiy topshiriq bo'ladi. Keyin ekonomkangiz 200 dona sovg'a bob gul tuvak va 50 dona ko'chat o'tkazish uchun tuvak va gul o'stiradigan tuproq sotib olsin. Har bir binafshadan bittadan barcha uzib olib, keyin katta o'simlik yetishtirish uchun kichik tuvakchalarga o'tkazib chiqing. Bu binafshalar bargidan ko'payadi. Uyingizda yetarli miqdorda Afrika binafshalari o'sganda, siz cherkovingizga qatnovchilar orasidagi xonadonida chaqaloq tug'ilgan oilalarning har biriga bir tubdan yuborishingizni istardim. Cherkovingizdagi cho'qintirilgan har bir go'dakning oilasiga bittadan gul yuboring. Kasal bo'lganlarning hammasiga binafsha uzating. Cherkovda nikoh o'qitilsa, kelinga ham binafsha yuborish kerak. To'y kuni ham shunday qilish kerak. Kimdir vafot etsa, hamdardligingizni tashrif qog'ozingiz va binafsha bilan izhor qilib yuboring. Cherkov xayriya bozori uyushtirsa, 12 ta yo bo'lmasa 20 dona binafshangizni sotish uchun bering. Men keyin uning uyida doim 200 tagacha katta o'simlik bo'lishini aniqladim. Odam 200 ta binafshaning parvarish qilishi kerak bo'lganida, uning depressiyaga ishi ham tushmaydi. U 70 dan oshganida vafot etdi. Unga Milwaukee'ning Afrika binafshalari qirolichasi unvoni berdilar. Uning bir talay do'stlari bor edi. Buning ustiga barcha yoshdagi. Bola go'zal o'simlik o'sgan chiroyli tuvakni olganida albatta bu ayol bolaning do'stiga aylanardi. Ota-onasi uchun bunday sovg'ani olish shunday yoqimli ediki, bola sog'ayib ketganda ular ayolga minnatdorchilik bildirish uchun kelardi. Shunday tashvishlar bilan xola 20 yildan ortiq yashadi. Asosiysi o'tmishni kavlashtirmaslik va hadib o'z yolg'izligi haqida o'ylayvermaslik kerak. Ish qilish kerak, buning ustiga jamiyat uchun foydali ishni. Xola balki o'z ishlarining ijtimoiy ahamiyati haqida o'ylab ham ko'rmagandir. Shunchaki qiziqib qoldi.